Albatta biz koronavirus bilan kurashish bo'yicha ishlarni keskin kuchaytirganimiz natijasida zararlanganlarga nisbatan sog'ayganlar ko'payyapti. 5 kun oldim 77%da davolanish. Kecha kechqurunga kelib 87%ga yetdi. Kuni kecha mana 40ga yaqin Rossiyadan va 10 nafar Xitoydan juda tajribali mutaxassislar kelib, bizda shifokorlarga yordam berish bo'yicha juda katta chora-tadbirlar ko'rdi. Lekin hali juda qilayotgan ishlarimiz ko'p. Xabarlaring bor, aholini ko'p sonli murojaatlarini inobatga olib, 15-avgustdan karantin talablarini yumshatish va 20-avgustda qo'shimcha yengilliklar yaratish bo'yicha maxsus respublika komissiyamiz qaror qabul qildi. İctimai tarmoqlardagi fikirlarda mahalla raislarini, mahalla vazirligini ko'p murojaatlarni inobatga olib, karantin talablarini ancha yumshatishga majbur bo'layapmiz. Bugun yana bir marta butun mana xalqimizga murojaat qilib, mutasaddi tashkilot rahbarlariga yana bir marta qattiq ogohlantirmoqchimanki, karantin bo'ldi endi, O'zbekistonda kasallik yo'q bo'ldi degan emas. Bizda kasallik soni, kunlik soni albatta hali kamaygani yo'q. Har bir fuqaromiz mas'uliyatli bo'lib, rahbarlar, ayniqsa mahalla raislari, uchastkaviy militsiyalar, rayonda sektor rahbarlari iloji boricha har kuni xalqimizga murojaat qabul qilish kerak. Ogoh bo'lib, har bir fuqaromiz o'zini sog'lig'iga o'zi ehtiyot bo'lib, mana shu karantin normalarini orttirgan juda katta tajribamizni inobatga olib, takror aytaman, yashashga, ishlashga o'rganishimiz kerak va bunday qilishga majburmiz. Hammamizga bu hayotiy majburiyat bo'lish kerak hozir. Barcha darajadagi hokimlar, sektor rahbarlari, ayniqsa sog'liqni saqlash vazirligi mutasaddilari, mahallalar, ichki ishlar va boshqa barcha vazirliklar tegishli hudud va sohalardagi koronavirus bilan bog'liq vaziyatga shaxsan javobgar. 87% davolanganlik bu juda katta raqam. Lekin bu raqamlar tagida mana shu shifokorlarimizni qahramonona mehnati turibdi. Ortilgan tajribasi turibdi. Ana shularni hammasi inobatga olib, joylarda har bir sektor rahbari mana shu yumshatgan hamma u tadbirkor bo'ladimi, katta korxona bo'ladimi, o'rta kichik korxona bo'ladimi, transportda bo'ladimi, yana bir marta har bittasiga ogohlantirish kerak.